Solovyov Rossiya Ukrainadagi kabi Markaziy Osiyoda ham urush boshlash kerakligini aytdi. Центральная Азия, как ее называют. Вот это для нас может быть гигантской проблемой. Rossiya nafaqat Ukrainada, balki boshqa sobiq Sovet mamlakatlarida ham maxsus harbiy operatsiya o'tkazishi mumkin. Bu haqda rossiyalik teleboshlovchi va targ'ibotchi Vladimir Solovyov o'zining mualliflik ko'rsatuvida Moskvaning tashqi siyosiy manfaatlari haqida gapira turib so'z ochdi. U xalqaro huquq normalarini inkor etgan holda qo'shni davlatlarga nisbatan harbiy kuch ishlatish g'oyasini ilgari surdi. Uning ahmoqona fikricha, Rossiya o'zining ta'sir doirasi deb biladigan hududlarda, xususan Markaziy Osiyo mintaqasida maxsus harbiy operatsiya o'tkazish huquqiga ega bo'lishi kerak. Проблемы в нашей Азии, Средней Азии, Центральной Азии, как ее называют, вот это для нас может быть гигантской проблемой. И мы должны очень четко сформулировать наши цели и задачи. Мы должны объяснить. Игры кончились. Плевать на международные права, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния? Может быть, нам необходимо сформулировать нашу национальную доктрину и четко сказать, какова наша зона влияния. И все будет понятно. Все будет понятно. Keng jamoatchilikka yaxshi tanish Kreml propagandachisi Vladimir Solovyov ochiqdan ochiq xalqaro huquq va tartibga tupurish va Armaniston hamda Markaziy Osiyoda SVO o'tkazish imkoniyatini o'ylab ko'rishga chaqirdi. Markaziy Osiyo davlatlarida jamoatchilik orasida bu fikrlar keskin norozilikni keltirib chiqardi. Xususan O'zbekistonliklar rasmiylardan qat'iy munosabat bildirishni so'rab, Markaziy Osiyo davlatlari birgalikda nota berish kerakligi ta'kidlangani haqida dasturlarimiz orqali xabardor qilgandik. Solovyovning chaqirig'i sobiq ittifoqning boshqa mamlakatlarida ham katta e'tirozlarga sabab bo'ldi. Xususan, Rossiyaning Armanistondagi elchisi Sergey Kopirkin boshlovchi Vladimir Solovyovning ushbu mamlakatda harbiy operatsiya o'tkazish ehtimoli haqidagi so'zlaridan so'ng Armaniston Tashqi ishlar vazirligiga chaqirildi. Diplomatga Kreml propagandachisi teleboshlovchi Vladimir Solovyovning ochiqdan ochiq xalqaro huquq va tartibga tupurgan holda Armaniston va Markaziy Osiyo respublikalari hududida maxsus harbiy operatsiya o'tkazish haqidagi chiqishi yuzasidan rasmiy norozilik notasi topshirildi. Bu haqda Armaniston Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Ani Badalyan ma'lum qildi. Unga davlat telekanali dasturida berilgan bayonotlardan chuqur norozilik bildirilgan norozilik notasi topshirildi. Ular Armaniston Respublikasi suverenitetiga nomaqbul tajovuz, dushmanlik ko'rinishi va Armaniston va Rossiya o'rtasidagi do'stona munosabatlarning asosiy tamoyillarini qo'pol ravishda buzayotgani ta'kidlandi, degan Badalyan. Qozog'istonda Solovyovning so'zlariga qanday reaksiya bildirildi? Minval Politika nashri bilan suhbatda qozog'istonlik publitsist va faol Arman Sharayev munosabat bildirdi. Solovyov majburan shunday gapiryapti. Ukraina qurolli kuchlariga qarshi nima qila olmayotgan Rossiya shunday sharoitida Markaziy Osiyo yoki Kavkaz hududida SVO o'tkazish fantastika sohasidan pul evaziga odatdagidek safsatalar aytib kelayotgan Solovyovning navbatdagi bema'ni chiqishi xolos, dedi u. Siyosatshunos Gaziz Abishev ham propagandachi Vladimir Solovyovning shov-shuvga sabab bo'lgan bayonotiga izoh berdi. Siyosatshunosning ta'kidlashicha, bahsli qarashlari bilan tanilgan rossiyalik teleboshlovchi ochiq-oydin xalqaro huquqni inkor etishga chaqirgan. Uning ta'kidlashicha, do'stona davlatlarga nisbatan bunday hech qanday sababsiz ochiq tahdidli chiqishlar davlatlararo munosabatlar etikasining qo'pol buzilishi hisoblanadi. Ayniqsa Qozog'iston va Rossiya prezidentlari yaqindagina o'zaro tabriklar almashib, ittifoqchilik munosabatlari haqida gapirib turgan bir paytda. O'z davlatining geosiyosiy manfaatlarini belgilash bu normal hol. Qo'shnilar bilan ehtimoliy harbiy to'qnashuvga jamiyatning reaksion qismini tayyorlash esa mutlaqo boshqa masala, dedi Abishev.
Solovyov o'zining agressiv ritorikasi va jamoatchilik fikrini manipulyatsiya qilish bilan tanilgan bo'lib, uning chiqishlari bir necha bor xalqaro miqyosda qoralangan. Uning bu galgi bayonoti ham Rossiyaning qo'shni davlatlar bilan munosabatlarda kuch ishlatish siyosati ustuvor bo'lib qolayotganidan dalolat beradi. Solovyov kim? U Rossiyaning eng agressiv propagandistlaridan biri. Doim keskin, haqoratli va provokatsion uslubda gapiradi. Uning chiqishlari ko'p marta Armanistonda taqiqlangan, Yevropa va Ukrainada qoralangan. Bu uning odatiy shousi, Kremlning rasmiy pozitsiyasi emas, lekin ko'pchilik uni Kremlning ovozi deb biladi.